Assalomu alaykum, muhtaram prezident. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Mana ko'rdingizmi, sizni ham to'y qadamingiz bilan bugun tarixiy g'alaba bilan mana shu qadrli farzandlarim o'tiribdimi hammasi? Hammasi shu yerda sizni tabriklashyapti, chunki bu g'alabada sizni hissangiz katta. Biz juda faxrlanyapmiz shunaqa prezidentimiz borligidan va bu g'alabada butun siz boshchiligida butun xalqimizni tabriklaymiz va hammamizni g'alabamiz. O'shaning uchun bolalar ham hammasi shu yerda eshitib turibdi sizni. Hammaga hech shubhasiz mana shu bu tarixda milliy sportimiz sallomasiga oltin harflar bilan bitiladigan bunday yorqin natija yurtimizdagi millionlab futbol muxlislari, butun 38 million xalqimiz tika turib 7dan 70 yashar ko'rdi. Mana shu munavvar oqshomda, qutlug' zafar ayyomida ko'p millatli butun O'zbekiston xalqi sizlar bilan faxrli ravishda faxrlanmoqda desak, haqiqatni aytgan bo'laman. Aminman, bu tarixiy yutuq xalqimizning ezgu maqsadlar yo'lida yana birlashtiradi. Ming minglab mana shu yangi O'zbekiston yoshlari nimaga qodir ekanini yana bir marta namoyon etdilar mani farzandlarim. Minglab yoshlar uchun bu ilhom manbaiga, ibrat timsoliga aylanadi. Yangi O'zbekistonni xalqaro obro' e'tiborini yanada oshirishga xizmat qiladi. Farzandlarimni doimo qo'llab-quvvatlab kelayotgan mehribon va talabchan ustoz murabbiylaringizni, milliy terma jamoa barcha a'zolarini sizlarga baxt va omad tilab kecha kunduz duoda bo'lib kelgan ota-onalaringiz, aka-uka, opa-singillaringiz, barcha yaqinlaringizni o'z nomimdan, xalqimiz nomidan qizg'in tabriklab, ularga samimiy minnatdorchilik bildiraman. Timur eshityaptimi? Eshityapti, eshityapti. Albatta mana shu sizlarni saralash o'yinlariga naqadar kuchli raqobat ostida keskin, shiddatli kurashlarda o'tgani, terma jamoamizga nisbatan turli bosimlar bo'lganini qaramasdan sizlar zarur ochkolar jamg'arib, azmu shijoatli yangi O'zbekiston yoshlari qanday yuksak marralarni egallashga qodir ekanini yana bir bor amalda isbotladilaring va man siz bosh hamma murabbiylarni va farzandlarimni tabriklayman. Ayniqsa bugungi o'yinda chinakam qahramon O'tkirbek Yusuf 6 marta asradi va man 6 marta minnatdorchilik bildirmoqchiman. Rahmat, muhtaram prezident. Ko'z yoshlaring u quvonch ko'z yoshlari. Hozirgi aytgan gaplaringni eshitib xursand bo'ldim, balam. Rahmat.